بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الدكتور محمد عوامة وفضيلة الدكتور محي الدين محمد عوامة حفظهم الله، والأساتذة الكرام والحضور المحترمين، أما بعد. Assalamu alaikum, hürmetli ustazlar, aziz mehmanlar. Allah Ta'ala'ya bir adet hamd-ı sanalar bulsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat-ı selamlarımız bulsun. Allah'a bir adet hamd-ı sana etemiz, mene diyarımızga, yine mene şundey uluğ insanlarını teşrif buyurup, ve diyarımız Müslümanlarını hursan kılıp, özlerini, kımmetli sözleri, kitoblarini, taqdimotlarini taqdim qilishlikka musharraf qilib turganligi uchun Alloh taologa beadad hamdu sanolar aytamiz. Hammamiz bilamizki, payg'ambarimiz duo qilganlar ahli shomga Allohumma barik lana fi shomina deganlar. Ana o'sha payg'ambarimizni duolarini samarasi mana shunday ustozlar yetishib chiqib bütün dünyaya mana shunday o'zlarini qimmatli kitoblarini taqdim qilishlikka Alloh nasib qilyapti. Bu ham bo'lsa payg'ambarimiz o'sha duolarini samaralari deb bilamiz. Endi bu kishini kitoblari to'g'risida qisqacha aytadigan bo'lsak, bu hozirda sizlarga taqdimoti bo'layotgan kitob birodarimiz Muhammad Sodiq hazratlari tomonidan talabalarga bir qancha vaqt tarjima qilib, ilmiy suhbatlar qilib, mana shuni tarjimasi bilan shug'ullanganlar. Shayx hazratlari mana shunday mavzularda ko'proq o'zlari ham shaxsan ta'lif qilganlar. Islomdagi ixtiloflar to'g'risida mana shunday ba'zi toifalarning qilayotgan xurujlari, ilmsizlik asosida qilayotgan mana shu ig'vo fitnalariga qarshi bir qancha kitoblar ta'lif qildilar. Mana bu shayx hazratlari hozir aytib o'tgandek, ilm ta'lif qilish, kitob ta'lif qilishdan asosiy maqsad kitob yozdim degan bir nom olish emas, o'sha musulmonlar uchun dolzarb bo'lib turgan mavzuda bir ta'lif qilishlik eng muhim narsa ekanligini mana shayx hazratlari aytib o'tdilar. Muhammad Sodiq shayx hazratlari aynan mana shunday yo'lni tutar edilar. O'sha 90-yillardagi bizlardagi bo'lgan g'alayonlarni hammanglar bilasizlar, mana yosh kattalar ayniqsa arzimagan narsani deb mana shunday mana shayx hazratlari o'zlarining kitoblarida ishora qilib o'tgan toifalardan bir guruhlari, shayx hazratlari ham o'zlarining kitoblarida aytib o'tgan o'zlarini boshlaridan o'tgan voqeani keltiradi. Bitta voqeani, bir kuni kechqurun xufton namozidan chiqib ketayapsam, bittasi bir kitobni ko'tarib olib kelib menga, mana bu hadisga nimaga sizlar amal qilmaysizlar, ya'ni tuya go'shtini yegandan keyin tahorat qilish kerak to'g'risida degan hadisni menga ro'kach qilib, nimaga shunga amal qilmaysizlar deb, nimaga imom mazhablari hech biri amal qilmaydi deb bir qancha vaqt meni vaqtimni olib boshimga qatirdi deydilar. Ya'ni ana o'shanday o'zini qo'lga tushgan bitta ikkita hadis biladigan odamlar nimaga ulamolar, mazhab boshliqlari mana bunday hadisga amal qilmaydi deydigan da'voni qilishadi. Mana shu kitobda asosan o'shanday odamlarga, o'shanday toifalarga raddiyalar bor. Hadis olishlikning uslubi, uni yo'l-yo'rig'i, shariatimizda qachon qaysi hadisga amal qilinishi, hadis sahih kitobda kelsagina o'shanga amal qilaverish kerak emasligi, mujtahid ulamolarimiz o'shandan birontasi o'sha hadisni olganmi, olmaganmi, olmagan bo'lsa nima maqsadda olmagan, mumkin undan ko'ra sahihroq hadis bordir yoki bo'lmasa u hadis mansuq bo'lgandir, keyin undan keyin payg'ambarimiz boshqa hadis aytganlardir, ularni tekshirishmaydida. Qaysi birdir kitobga qo'liga hadis tushib qolsa, nima uchun sizlar u Abu Hanifani so'ziga amal qilasizlar, Shofiyni so'ziga amal qilasizlar, mana payg'ambarni hadisiga amal qilmaysizlar deydigan da'volarni qiladigan toifalarga ayniqsa mana shu kitobda dalil hujjatlar asosida raddiyalar bor. Albatta bu kitobni avvalo o'qishlikda bu ahli ilm bo'lish kerak, uni tushunib yetishlik uchun. Bu omma uchun tushunarli bo'lmagan iboralar, chunki bunda asosiy arab istilohlari keltirilgan. O'sha hadisni o'qishlikda
bitta harfni o'zgarganda ma'noni o'zgarishligi, bitta i'robni o'zgarganida ma'noni butunlay tamoman boshqaga o'zgarilib ketishligi to'g'risida dalil hujjatlar asosida hadislar keltirilgan. Ana o'shaning uchun hadisni kitoblarni mana bizlarda alhamdulillah hadis kitoblari o'zbek tiliga tarjima qilib sharh qilinyapti. Mana shuni ilmi bo'lmagan odamlar, oddiy odamlar demak hadisda mana shunaqa ekan deb, mana shunga amal qilamiz deb da'vo qilmasligini mana shu kitobni o'qib tushunib olsa bo'ladi. Chunki buni hozir mana shayx hazratlari aytib o'tgandek, tushunmaydigan narsani albatta, hattoki mana shu kitob yozadirgan ustozlar ham o'z shayxiga murojaat qilib, yozgan narsasini ko'rsatib, o'shalarning roziligini olib, keyin kitobni nashr qildirishligini nihoyatda ahamiyatli ekanligini aytib o'tyaptilar. Lekin hammamiz bilamiz 90-yillardan keyin bizni diyorimizda ozgina erkinlik berilganda hamma kitob yozishga o'tib ketdi. Turli tuman ixtiloflarni kelib chiqishligiga sabab bo'ladirgan beosas haligindagi nosahih hadislarni ham keltirib turli haligi mushkul kushot mi o'shanaqa o'xshagan haligi xalqimizni ichida mashhur bo'lgan har xil narsalarni yozib odamlarning orasida turli ixtiloflar chiqishga sabab bo'lgan mana shu hozirgi aytilgan so'zlarga rioya qilinmaganlikni oqibatida o'shanday bo'lgan. Shuningdek hadis tarjimasida ham ba'zi xatolarga yo'l qo'yilgan. Shayx birodarimiz Muhammad Sodiq hazratlari ko'p aytardilar. Mana arab tilida vob degan narsa bor. Vob o'zi maxsus bir hayvon. Lekin bizdagi hadisni tarjima qiladirgan ba'zi kitoblarda uni kaltakesak deb tarjima qilib qo'yilgan. Ana o'shani natijasida nihoyatda katta muammolar kelib chiqqan. Chunki kaltakesakni yesa bo'ladimi degan. U arab diyorlaridagi bo'ladigan vob degan u kaltakesak emas, boshqa bir maxsus hayvon. Bizdagi tarjimonlar uni kaltakesak deb tarjima qilib qo'ygan. Demak, kaltakesakni yesa bo'lar ekan degan alindaqa tushuncha kelib chiqadi. O'shaning uchun kitob tarjimasida, ta'lifida nihoyatda ehtiyot bo'lishlik kerak bo'ladi. Va mana shu yozilgan kitoblarga ham amal qilishlikda qo'liga tushgan kitobni ham olib, mana menda bunaqa yozilgan ekan, nimaga sizlar bunga amal qilmaysizlar deydirgan holatga o'tishlik nihoyatda johillik bo'ladi. Lekin o'sha toifalarning ichida ahli ilmlari ham mana shunday kitoblarni o'qisa ham, mana shunday ilmlari bo'lsa ham, ko'r-ko'rona o'zlarining mutaassibligi sababli mana shunday kitoblardagi kelgan ma'lumotlar, mana bunday allomalarga o'xshagan shayxlarni to'plagan kitoblariga ahamiyat bermay, o'zlarini taassubona fikrlarida qotib qolgan. Bunga misol qilib, Buti rahmatullohi alayhi bitta o'zlarining muhozarasida aytgan gapini aytaman. Mana shunday ularni o'sha toifalarni taassubligini bayon qilib aytadiki, men hajga borganimda o'sha mutaassib toifalar bilan kattasi bilan suhbat qildim. Suhbat jarayonida nimaga sizlar bizlarni yomon ko'rasizlar deb bizga ta'na qildi. Shunda men aytdimki, shayx hazratlari keling, men shu oramizdagi mana shu ixtilofli masalalarni oqilona bir hal qilaylik. Sizlar mana 10 ta olimni tanlanglar o'zingiz boshchiligingizda. Men ham o'zimizga mana shunday ahli sunna val jamoa deb sizlar da'vo qilasizlar. Bizlar ahli sunna val jamoa deb bizlar aytamiz. 10 ta olimni bizlar to'playlikda bir joyda o'tirib, mana shu o'rtamizdagi ixtilofli masalalarni kelishib, musulmonlarni birdamligiga bir xizmat qilaylik deb aytdim, xo'p dedi deydilar. Lekin mana 1.5 yil o'tdiki, hali undan rasmiy javob olganim yo'q deydi. Ya'ni o'sha ular agar haqiqatda mana shu haqiqatni bilish maqsadi bo'ladirgan bo'lsa, mana shunday suhbatlarni uyushtirib, mana shunga ya'ni yechimini topishlikka musulmonlarning orasida fitnani soladirgan holatlardan chetlanishga sabab bo'lar edi. Lekin o'sha o'zlarini aqidasiga mutaassib bo'lgan o'sha toifalar o'z fikrlaridan hech qachon qaytmaydi. O'shanga endi unga ortiqcha bizlar endiga ular bilan janjal suron tortishuv qilmasdan mana bunday allomalarni to'plagan kitoblarini mabodo ular biron gap aytadigan bo'lsa, mana hadisda deyilgan bo'lsa, bu hadisni sahih deysan, mana bironta mazhabda amal qilinmagan, demak bularni dalili borsa uni axtarib chiqqanda nikoh da'vo qilgin deyish kerak bo'ladi bizlarga. Mana bu shayx hazratlarining yozgan kitoblari mana shunday toifadagilarga raddiya asosli ravishda ilmiy tarzda
hadislarga qachon amal qilishlik kerakligini, albatta bu kitobni ta'lif qilishlikda yuzlab kitoblarni ko'rgan bo'lishlari kerak shayx hazratlari, chunki bularni hammasini asosli dalil asosida kitoblarni sahifalarini ko'rsatib yozib chiqish uchun o'sha kitoblarni hammasini varaqlab chiqqan bo'lishligi kerak. O'shaning uchun bu kitobdan albatta avvalo ahli ilmlar ustozlarga nihoyatda bir foydali manba hisoblanadi. Mana shundan foydalanib, mana shunday agar toifalar da'vo qiladirgan bo'lsa, ularga ilmiy asosda mana shunday raddiya berishlikka bir nihoyatda qimmatli qo'llanma. Mana shunday kitobni ta'lif qilganligi uchun shayx hazratlariga va mana shu kitobni o'zbek tiliga tarjima qilib bizni musulmonlarimizga, ustozlarimizga, domlalarimizga bir qimmatli manba bo'lishligiga sabab bo'lgan birodarimiz Muhammad Sodiq hazratlariga Alloh taoloning rahmatlari bo'lishligini Allohdan so'rab qolamiz. Va so'zim oxirida mana shayx hazratlarini Alloh taolo umrlarini uzoq qilib yanada dinimiz uchun ko'proq mana shunday kerakli ta'liflar qilishligini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Rahmat.